Zotiljam, yangi pnevmoniya bugun yanada dolzarb muammolardan biriga aylanib bormoqda. Ayniqsa joriy yilning kuz mavsumidan boshlab bolalar o'rtasida ushbu xastalik sezilarli ravishda ko'paydi. Shifokorlarni muolajalari qolaversa vaqtida ko'rsatilgan tibbiy yordam sabab pnevmoniyadan kasallangan bolalar soni birozgina pasaygandik. Ammo hali hanuz kasalxonalar bemorlar bilan to'la. Hatto 10 kunlik chaqaloq ham pnevmoniya bilan kasallangan. Muxbirimiz Lobar Mirsoatova poytaxtimizdagi birinchi bolalar klinik shifoxonasida bo'ldi va jarayonlarni kuzatdi. Zotiljam jiddiy kasallik, u birinchi bo'lib o'pka va nafas yo'llarini zararlaydi. Bolalarda ushbu kasallik tez rivojlanadi, chunki ularda hiqildoq, traxeya va bronxlar tor bo'ladi. Bu virusning nafas yo'llarida turib qolishiga va ularda mikroorganizmlar ko'payishiga olib keladi. Shifoxonadagi birinchi chaqaloqlar bo'limida tug'ilgan davridan boshlab 3 yoshgacha bo'lgan bolalar davolanishmoqda. Achinarlisi, ba'zi yosh onalar go'daklarda kasallik alomatlari bo'lsa-da, beparvo bo'lib, og'ir ahvolga tushib qolgach, shifoxonaga murojaat qilishgan. O'g'lim bog'chadan yuqtirib keldi. Keyin uyda shifokorga murojaat qilmasdan uyda davoladim. 4 kun ko'rdim, ahvoli og'irlashdi. Keyin xo'jayinim bilan bu yerga keldik. Doktorlarni oldiga ko'rikka keluvdik. Yo'q, ahvoli og'ir, og'irlashtirib qo'yibsiz chaqaloqni deb olib qolishdi. Yo'q, mana hozir yotganimizga 6 kun bo'lgan bo'lsa, ahvoli juda yaxshi. Mana o'zingizdan ko'rib turibsiz, uxlayapti, yig'lamayapti. Qanaqa edi, yo'tal bor edi. Ha, yo'tali bor edi. Issig'i chiquvdi. Hozir issiqlari ham yo'q, yo'tallari ham juda ancha yaxshi, balg'amlari ko'chib. Tez tibbiy yordam ko'rsatishdi. Shifokorlar aytishicha, palapartish kun tartibi, sovuq oziq-ovqatlar berish, haddan ziyod bolani issiq kiyintirish ham pnevmoniyani keltirib chiqarishi mumkin. Onalarimizni birinchidan majbur yotadigan xonalarni havosini almashtirib turish kerak. Temperaturasini vaqtida o'lchab turish kerak. Bolani vaqtida cho'miltirish kerak. Uni suti bilan ovqatlantirish kerak. Pnevmoniya kuzatilishda asosan juda ham qiynalib, yo'talish bilan kuzatilyapti. Bo'limimizda 35 ta koykamizda 40 ta kasal yotibdi. Eng kichigi 10 kunlik chaqaloqimiz, eng kattasi 3 oylik chaqaloqimiz. Biz hozir shifoxonaning allergik kasalliklarni davolash bo'limidamiz. Bu yerda ovqatlanishdan va changdan allergiyasi bo'lgan bolalar davolanishadi. Mutaxassislar ta'kidlashicha, allergik kasalliklarning alomatlari tumovga o'xshash bo'lgani sababli, ko'pchilik farzandim shamollab qoldi deb shifokor tavsiya qilmasa-da, antibiotiklarni berishni boshlashadi. Bu vaziyatni yanada og'irlashtiradi. Yo'tal qurusman bo'lishi, masalan, klinik kasallik belgilarini paydo bo'lishi. Ba'zi holatlarda misol nafas chiqish holatlari, ba'zi holatlarda nafas olishga qiynalgan holatlarida bo'ladi. Bunday holatda asosiy ekologik faktor tashqaridan tushayotgan oziq-ovqat mahsulotlari ili chang, ili zamburug' bilan bog'liq bo'ladi. Bunday holatlarda temperatura bo'lmaydi. Ota-onalar baribir shu bola yo'tal bo'lgani uchun ularda temperaturasi bo'lsa ham bo'lmasa ham antibiotiklar tavsiya etadi. Imkon darajada shifokor allergologga yuborib ulardan to'g'ri tavsiya olsa, shu bolani misol uchun davolanish jarayoni maqsadga muvofiq bo'ladi. Kasallik belgilari bilan og'ir holatda ba'zi holatlarda olib kelyapti. Nimaga? Chunki ota-onalar uyda o'sha vrach shifokorlarning maslahatisiz dorilar tavsiya etyapti. Natijada bolada bo'layotgan kasallik belgilari og'irlashyapti. Har qanday vaziyatda bolalarga dori vositalarini faqat shifokor tavsiyasiga ko'ra qo'llash lozim. Ayniqsa pandemiya davrida. Bundan tashqari ayni paytda ko'p takrorlanayotgan shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy rioya qilish, bola parvarish qilinayotgan xonalarni vaqtida shamollatish va ozoda saqlash kasallanish ehtimolini kamaytiradi.